Assalomu alaykum va rahmatulloh. Mana hozir Madinaning Munavvardaman Tormuz bozoridaman. Hozir mana saudiyalik kishi bilan tanishamiz. Assalomu alaykum kishi. Alaykum assalom. Alaykum assalom va rahmatulloh va barakot. Mashalloh. Anta min vin? Ana min Saudiya. Bu kishi Saudiya. Madina Munawwara. Madina Munawwara dan ekan. Bu zaman yani ta'bi hada. Hada min zaman yani. Hada ma hu min zaman. Hada yiji waqt. Hada al-yawm wasil min ar-Riyad. Al-yawm yiji min ar-Riyad. بس أيوه. زمان تشتغل بهذا الشغل يعني انا اشتري بالكميه سياره كبيره ديالنا ابوك شدادكي مانا بولاردا رياضدان كيغان ديدا بولاردا بو ديهقونلاردا قولدان اولب صوت شادا بو رياضدان بوي تخت تاروزا ايوه ما انا ونسى بوشقه ولايات تاروزا مانا اگر كم سعر واحد يعني تخميزا هذا الحبه واحد 10 ريال اگر اربع حبه 25 ريال qaranglar bir donasi 10 real arbaka 425 real saudi ayo agar 4 dona olaman sizlar 25 real saudiyan pulga bo'ladi endi har bitta tarvuz kam kilo taqriban hada taqriban mumkin 4 kilo zaradak bahd habba bahd habba fi 4 kilo fi 2 kilo nus fi kilo wen fi kilo 4 kilo chiqadi deyapti 5 kilo chiqadi deyapti mana o'sha tarvuzni mana ichi mana qip qizil shirin mana bu tarafda xandalaklar ham bor xandalak bor bu yerda osh qovoqlar ham bor osh qovoq mashalloh ko'p saudiyadan keyin yamandan ham kelishadi mashalloh barakalloh fik ana jiddan masmun baraka baraka rasululloh ya inshaalloh va baraka ala shughli va barakalloh fik hayakalloh assalomu alaykum va rahmatulloh mana ko'rdilaringmi salamunna على المسلمين كلهم اللي في المانيا يسلمونا أيوه. على المسلمين كلهم في اسيا وسطى في تاجيكستان وفي اوزبكستان كمان ايوه بو حمك السلام ايتابتا يرز داك المسلمون لقى جيرمانيا داك اوروبا داك المسلمون سلمونا عليهم من المدينة كلهم مدينة منورة اوزبكستان أيوه. المسلمون لقى تاجيكستان المسلمون لقى حمك السلام ايتابتا على المسلمين كلهم سلمونا هم مسلمون لقى السلام حمك السلام ايتابتا اللهم صل على محمد اخواننا المسلمين قلب لازم تسوي مضبوط قلب qalblaringni toza qilinglar lozim islom kida kida va salom saling qalb bilan salom qilinglar assalomu alaykum hayakumulloh alaykum assalom hozir endi ko'kat bozorga boramiz mana men optik bozoriga keldim mana olmalar mashalloh olma bu optik bozori mana olmalar bor limon bor ananas bor Allohdan amrim hamma mevalar bor. Mana dedi mana. Mashalloh. Mana. Boqla jon deysizlar. Gulkaram hammasi. Assalomu alaykum. Hala. Allah barakat. Hada singuni zada kullo. Men Turkiya. Ali Saudi, Ali Saudi. Ala Iran. Ala Saudi. Ko'p narsalar Saudiya Arabistonda bo'lgan. Bu Madinada o'tgan Madinani barakati deyapti. Mana bu yerda apelsinlar bilan xorizon kelgan. Mana bu yerdan Panalov Optri bozori bor. Optri qanday? Arzonroq olib yeyishadi va optopchilar uchun. Mana bu yerda mashalloh qanaqa meva desalaring hammasidan bor. Mashalloh. Maşallah, hamı meyveler, bana limonlar. Maşallah, bu Madine-i Munavvara'da bana bir yerde kasim meyvelerden bu. Bunlar ananaslar eken. Anayısın, öpür. Karşılıkla Allah'ta amırken, hamı nasıl bu? Arzona meymez, kınlata meymez, bu yer arzon bozor bu yer. Mana sinoblar ham bor. Hammani kartoshka. Bu pastroqda kartoshka bozor bor, piyoz bozor bor. Bu ham bir bergan Allohning bir ne'mati Saudiya Arabistonida. Mana pomidorlar, mashalloh. Shunday qilib, mana biz mana sabzilar, mana sabzilar. Mana bu pomidorlar hammasi xorijdan, mashalloh. Bir xil mevalari Saudiyaniki, bir xillari xorijdan keladi.
السلام عليكم ورحمة الله.